Dada, nima bizada mashinamiz yo'q? Dada, nima biza boy emas biza? O'zi bir narsa bilan solaman uyga qaytasan. Tushundingmi? Jim ket. Dada, to'xtang. Ha, bu yo'ldan ketaylik. Umidda bor Ramzan akimkiga. To'g'ri yo'ldan ketaveraylik, bacham. Hay dada, yaqin chiqamizda, bu yog'i yarim soatlik yo'l. Bu yog'i 10 minutda boramiz. Bu yog'ini yo'li asfalt bo'lmagan, chang, loy bo'lyapti. Nima qilasan u yo'ldan? To'g'ri yo'l yaxshi emasmi, bacham? Ha, bu yo'l uzoq-ku dada. Yaqin yo'l to'xtab uzoqdan ketmaymiz-ku. 10 minutda chiqamiz bu yo'ldan ketsak dada. Uzoq bu yo'l. Bacham, uzoq bo'lsa ham to'g'ri yo'l yaxshi. Qayda da bu yo'ldan ketaylik. Onang oldiga ketamiz hozir. Qayt uya. Qayt uya hozir bir narsa bilan solaman, qayt. Ha, yaqinroqda-da, shunga aytdim-da. Bilmayman nima bo'lgan bu bachalarga.